Sevgi fazosinda uchganlar ko'pdir, xayolda yulduzni qushganlar ko'pdir. Hay, qushganlar ko'pdir, hattoki dengizni. Tosham otadimi? 2-3 kunda yaxshi bo'lib ketasan. Osta aka, mani bitta muammoim bor. Qanaqa? Man adam cho'loq, kim ko'rsa, "Ana cho'loqni qizi kelyapti", deb rosa kulishadi. Siz ham ertaga yuzimga solasiz. Man hech qachon yuzingga solmayman, Sadoqat. Nima qilibdi adeni oyog'i ishlamasa? Adam oyoqlari ishlaydi, simlari cho'loq. Cho'loq? Nega? Chunki g'illaylar. Kim g'ilayga cho'loq deb ism qo'ygan? Dodam. Doding? Nimaga? Chunki dodam o'zlari cho'loqlar. To'xta, to'xta, to'xta. O'zi cho'loq bo'lganiga o'g'liga cho'loq deb ism qo'yib yuborganmi? Ha? Dodingni o'zi ismi nima? Kar. Kar. To'xta, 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 shunda dodingni adasi kar bo'lyaptimi? Qayerdan bildingiz? Qara, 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 jim. Mana shu hamma narsani yig'ishtirib tur. Shunda kichkina ukang g'ilay bo'lyaptimi? Qayerdan bilyapsiz siz? O sani adang g'ilay, ismi cho'loq-ku. Ana yuzimga soldingiz. O, man yuzingga solmadim, o'zim yuzing shunaqa bo'lib yotibdi. Ey!